g'ishtli domdan kvartira olaman deganlar hamda o'ziga shundoq uy emas, uy bilan qo'shib komfort sotib olaman degan obunachilarimiz uchun bugun biza chotki bitta variantni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Chilonzor 23-kvartal, Noviy Aleya ko'chasi 44-maktabni yonida joylashgan. Mana bunaqa 5 etajli g'ishtli domni 3-etajdan juda ham zo'r bitta kvartiramizni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, qaranglar. Shunda domni oldida restavratsiya ishlari ketyapti. Shunda sizlar kvartiralardan chiqib kelsanglar, podyezddan chiqib kelsanglar, mana bunaqa chiroyli frontalli, chiroyli zonalarga ko'zinglar tushadi. Xudo xohlasa, mana bu ta'mir bitgandan keyin shunaqa zo'r lokatsiyadan, zo'r joydan hozir sizlarga 2 xonali komfort bitta kvartirani ko'rsatib o'taman. Buni albatta olib qo'yishlik kerak. Kvartira sizga yoqsa, xarid qilib olinglar. Men kvartiraning ichki qismini sizga ko'rsatib o'taman. Shunaqa yaxshi lokatsiyalarda yashash hammamizga nasib qilsin, hurmatli obunachilar. Kvartiramizni bitta ko'rib o'tinglar. Xo'p, hurmatli obunachilar, xonadonimizga ham kirib oldik. Bu yog'imizga kirish eshigimiz. Kvartiramizning planirovkasi полный разделный holatida. Xo'p, kiraverish eshigimiz, mana bunaqa koridorimiz joylashgan. G'ishtli dom. Ushbu kvartiramiz 3-etajda joylashgan. 5 etajli domni 3-etajda joylashgan. 43 metr kvadrat. Euro remont mebel texnikasi bilan birgalikda sotiladi. Xo'p, Sulashov kanali ko'pchilik arzon uy chiqarmaydi deb bilish mumkin. Biza to'g'ri arzon uy chiqazmaymiz, lekin narxiga konkretniy stoyishchi bo'lgan kvartirani chiqazamiz. Narxiga arziydigan kvartira. Xo'p, men sizlarga hozir yana shu narxiga arziydigan bitta kvartirani ko'rsatib o'taman. Kirishimizda koridorimizning oxirida mana bunaqa zal qismimiz joylashgan. Birinchi xonamiz komfort, yumshoq zonalar qilib qo'yilgan, полный remontdan chiqqan, o'zini konditsionerlari, gullarimiz joylashgan, pardalar, g'ishtli dom juda ham yaxshi domlardan bittasi. Bu yog'imizda TV zonamiz, televizorlar, hamma narsalar upakovka yangilaridan qilib qo'yilgan. Shunaqa xonadonlarda yashash hammamizga nasib qilsin deb qolaman. Shunaqa komfortda yashash u boshqa gap. Xo'p, endi keyingi xonalarni bitta ko'rib o'tamiz. Kvartiramiz sifatli remont qilingan. Bu yerda prixojniy mebellarimiz joylashgan. Bu yerda esa o'zini родительский spalnyasi, duh spalnya qilib qo'yilgan, chiroyligina. Bu yerda o'zini shkofchalari bilan birgalikda lyustralar, yaxshi eshiklardan qilib qo'yilgan. Bu yerda o'zini bunaqa ko'zgulari bilan birgalikda. Xo'p. Endi bu yog'imizda yana bitta xonamiz, ovqatlanish o'tirish uchun stullar qilib qo'yilgan, o'zini kir mashinasi, mana bunaqa stroyniy mebellari, bu yerda ham televizor, bu yerda esa холодильник va balkonga chiqazilgan oshxonamiz joylashgan. Bu yerda kuxonniy mebel, bu yerda esa gaz plita, vitishga hamma sharoitlar qilib qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Xo'p, tashqariga qaragan oynalari bilan birgalikda juda ham yaxshi mahallada restavratsiya ishlari ketyapti. Masalan, ko'pchilik bo'ladi-yu, dom ham toza bo'lsin, podyezd ham toza bo'lsin, podyezdni oldi ham zo'r bo'lsin deydi-yu. Shunaqa dom bu. Podyezd ham toza, hamma joyi top-toza. Shunda kirganda odamni ko'ziga yoqadigan kvartiralardan bittasi. Xo'p, endi sanuzel qismini ham bitta ko'rib o'tamiz. Xo'p, sanuzelimiz samishonni, bu yerda hojatxonasi va dushovoy. Bunga ham arzon smesителlar qo'yilmagan, yaxshi smesителlar qo'yilgan, rakvinasi, gradus ko'rsatib turadigan oynasi. Xo'p, full kvartira. Shundoq xarid qilib olasizlar, bemalol kirib yashab ketsanglar bo'ladi. Ijaraga ham bemalol 500-550 dollarga ijarachi qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Investitsiya uchun ham zo'r, yaxshi lokatsiyada, zo'r joyda mazza qilib yashayman desanglar, buning uchun ham zo'r. Shuning uchun men sizga, aynan sizga men shu kvartirani tavsiya berib o'taman. O'zingizlar kirib ko'rsanglar, bu kvartiradan chiqqinglar kelmaydi. Aurasi vaqti zo'r. Aytib o'tganimizdek, Chilonzor 23-kvartal, 44-maktabni yonida joylashgan. Mana bunaqa 2 xonali Euro remont mebel texnikasi bilan sotiladigan kvartira. Xo'p, hurmatli obunachilar, ushbu kvartiraga 60.500 dollar narx qo'yilgan.
Bunaqa narxda bir xonali kvartira sotilyapti. Bunaqa komfortli bir xonali kvartira sotilyapti. Hozir dokumentalniy 2 xona bo'lgan 43 metr kvadratli Euro remont mebel texnikasi bilan sotiladigan mana bu kvartirani sizga 60.500 dollarga ko'rsatmoqman. Ozgina savdosi bo'ladi. Xudo xohlasa naqd pulga ushbu kvartirani xarid qilib olsanglar bo'ladi. Kvartira sizga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqinglar, chiroyli narxlarda xarid qilib olinglar. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'linglar. Sizlar bilan Suloshov kanali bo'ldi. Kanalimizdan aslo uzoqlashmanglar.